Sharq mamlakatlarida bog'lar yaratish tajribasi landshaft me'morchiligi va shaharsozlik san'atining muhim tarkibiy qismi tarzida juda qadim zamonlardan boshlab taraqqiy topgan. İlk bog'lar qadimgi ehromlar, ibodatxonalar, hukmdorlar saroylari qoshida yaratilib, ular haqida risolalar yozilgan va dostonlar to'qilgan. Jumladan Firdavsiyning Shohnoma asarida Eron shohining o'z yurti va zabt etgan o'lkalarida g'aroyib shaharlar, saroylar, go'zal bog'lar bunyod etganligi haqida yozilgan. Qadimgi Bobil shahrining afsonaviy osma bog'lari esa dunyoning 7 mo'jizasi tarkibiga kiritilib, bog' parkchilik san'atining asrlar osha orzumand namunasiga aylanib qolgan. Hozirgi kunda yangi O'zbekiston strategiyasi bo'yicha 3-chi renessans bilan bog'liq ko'pgina masalalar ko'tarilgan. Mana shu bilan bog'liq bo'lgan O'zbekistonda Toshkent hududida yangi O'zbekiston degan istirohat bog'i paydo bo'ldi. Shuning uchun bog'larga mana shular qachon paydo bo'lgan, qanaqa rivojlanib ketgani uchun qiziqish katta. Agar bunda tarixga qaraydigan bo'lsak, o'rta asrlarda ham, qadimgi asrlarda ham haqiqatan bog'lar bo'lgan. İstirohat bog'lar bo'lgan. Sohibqiron Amir Temur davrida chor bog' degan nimalar bo'lgan, tushuncha bo'lgan. Ular to'g'risida ma'lumotlar kam, lekin haqiqatda bog'larga, istirohat bog'larga, dam olish bog'larga o'rta asrmi, davrmi, kechroqmi har doim qiziqish katta bo'lgan. Endi Toshkentga qaraydigan bo'lsak, Toshkent hududida chorbog' degan narsalar bo'lmagan. Ammo lekin jamoat bu nima deydi, dam oladigan joylar bo'lgan. Masalan, ko'pgina bir-ikkita asarlarda aytilganki, Kalkavuz bo'yida bog'lar bo'lgan katta, butta dedi, xalq jamoat yig'ilib, har xil tadbirlar o'tgan, shoirlarning bir nimasi chiqishlari bo'lgan, musiqaviy chiqishlar bo'lgan. Shuning uchun bog'larning ahamiyati shaharda juda katta bo'lgan. Ommaviy xalq uchun asosan mana jamoat bog'lari bo'lmagan. Xalq o'zini bog'lari bo'lgan, dala hovlilari bo'lgan, shuning uchun jamoat bog'lari tuzilish bo'yicha e'tibor berilmagan. Asosan xalq dam olish uchun, istirohat qilish uchun asosan bozor yonida, hududlarida masxaraboz, har xil artistlarning chiqishi bo'lgan. Ammo lekin alohida bunda hudud buni tashkil etilmagan. Suv bor joylarni lekin nima deydi? Albatta suv, daraxt bor joylarni istirohat bog'iga aylantirish harakat bo'lgan. Shu alohida qaraganda qanaqa foyda bo'lgan? Haqiqatda suv bor joyda, daraxtlar bor joyda, lekin yo'l chekasida yaqinroq odamlar kelishga imkoniyati bo'lgan joylarda mana shunaqangi istirohat bog'lar paydo bo'lgan. Yozma manbalardan tashqari, o'rta asr mo'yqalam sohiblari tomonidan chizilgan miniatyuralarda ham bog'lardagi tol, terak, chinor kabi manzarali daraxtlar, gilos, bodom, anor kabi mevali daraxtlar va har xil gullar aks ettirilganligini ko'rish mumkin. Bog'larda sayr qilib yurgan ohular, tustovuq va tovuslar, hovuzlarda suzib yurgan o'rdak va g'ozlar, baliqlar bog' manzarasini yanada go'zallashtirgan va ularni ko'rgan kishilarda zavqlanish his-tuyg'ulari paydo bo'lgan. Ma'lumki, 19. asrning 2. yarmida Chor Rossiya armiyasi O'zbekistonning yirik Toshkent, Jizzax, Samarqand, Buxoro, Farg'ona, Qo'qon kabi shaharlarini istilo qiladi. Bosib olingan har bir shaharda ular o'z qonimi va tinchligini ta'minlab bo'lgach, o'lkadagi shaharlarni yangi va eski qismga ajratib, yangi qismda o'zlari uchun bunyodkorlik ishlarini boshlab yuboradi. Shaharlarning eski qismi esa o'zgarishsiz o'z holicha qoldiriladi. Yangi shahar qismida yashash uchun barcha sharoitlar yaratib beriladi. Jumladan, ularning madaniy hordiq chiqarishlari uchun ko'plab bog'roqlar, madaniyat maskanlari ham quriladi. Shuning uchun bunda bog'larni bir bosqichma bosqich rivojlanishini qaraydigan bo'lsak, bog'lar bizga mana hozirgi chizma tarix bo'yicha, geometrik chaqlar tarix bo'yicha tuzilgan davri asosan Toshkentda 19. asr 2. yarmi bilan bog'liq bo'lgan. Bog'liqligi shundaki, mana shu yangi Toshkent qurilganda, yangi qismi qurilganda, masalan, Toshkentda hozirgi Amir Temur
Xiyobonni degan joyda mana shu yerda maydon paydo bo'lgan. Birinchi mana shu nima deydi, xalq uchun mo'ljallangan bitta katta maydon, keyinchalik bog' bo'lgan joy mana shu Amir Temur xiyobonidir. Shuning yonida keyinchalik jamoat uchun bog' ham mo'ljallangan. 1880-yillarda mana shu butun xalq uchun mo'ljallangan nima deydi, jamoat istirohat dam olish bog'i bo'lgan. U bog' hozirgi kunda endi ko'p qismi nima bo'lib ketdi-yu, lekin mana shu paytda 19-asr oxirlarida bog'larga katta e'tibor berardi. Bog'lar faqat dam olish uchun emas, u yerda ko'rgazmalar bo'lardi. Masalan, hozirgi mana shu katta yoshli avlodlarimiz biladi, Park Gorki degan joy bo'lganda Toshkentda oldida. Undan oldin uni shahar bog'i deyilishardi. Mana shu shahar bog'ida ham daraxtlar zo'r bo'lgan, lekin nima deydi, odamlar uchun nima deydi, yozgi teatrlar bo'lgan, qishki kinoteatrlar bo'lgan, bolalar uchun o'ynaydigan attraksionlar bo'lgan, lekin har xil nima deydi, shashka shaxmat dam oladigan, umuman xalq kelib mana shu yerda dam olardi. Undan tashqari shu davrlarda, oldingi davrda istirohat bog'lari faqat dam olish uchun emas, haligi nima deydi, oziq-ovqat, nima deydi, muzqaymoqlar uchun, mayda-chuyda narsalar uchun sotuv uchun odamlar kelardi. Ta'kidlash kerak, Chor Rossiya davrida barpo etilgan bog' xiyobonlari butunlay yevropacha uslubida rejalashtirilgan bo'lib, mahalliy xalqlarning tarixiy bog' istirohatchilik san'ati milliy uslublari deyarli qo'llanilmagan. Daraxtlarni sug'orish tizimi ham shahar relyefi, mahalliy o'simliklar va ularni sug'orish uslublariga deyarli mos kelmagan. Shu istirohat bog'larini 19-asr, 20-asr boshi, 1950-60-yillargacha ahamiyati juda katta edi. Shu paytgacha xalq, oddiy xalq, umuman omma xalq uyda hech qachon mana bu televizorlar bo'lmagan, lekin konsertlarga borish imkoniyati bo'lmagan. Shuning uchun shanbodiqlar bo'lsa, har doim nima deydi, istirohat bog'larga chiqib dam olishardi. Dam olishardi, shuning uchun istirohatlarni haliga ahamiyati juda katta edi. Agar bunda qaraydigan bo'lsak, qanaqa qilib mana 30-40-yillarda Toshkentda istirohat bog'lari paydo bo'ldi? Nima asosda bo'ldi? Nimaga shu joylarda istirohat mana shunaqa ko'lli bog'lar paydo bo'ldi? Sababi shundaki, masalan 19-asr, 20-asr boshlarida asosan Toshkent yangi qismida eng yaxshi iqlim tarafdan, ekologik tarafdan qadrli joylar, qadrli joylar. Katta-katta haligi nima deydi, ma'muriy rahbarlarga yoki katta savdogarlarga nima joy bo'lgan. Masalan, hozirgi agar oladigan bo'lsak, ekopark degan markaz birda joylashgan ekopark oladigan bo'lsak, haqiqatda ko'p borgan odamlar aytadiki, iqlimi ham zo'r, salqini ham bor, shamol ham bor, juda joyda zo'r joylashgan. Aslida mana shu yeri o'z paytida hali me'morlar qidirib-qidirib nimani Toshkentda ma'muriy bir rahbarlarni biriga mana shu yerga dam oladigan yozgi bir dachasi degandek bir joyga tanlab bergan. Mana shu hududni keyinchalik sobiq sovet davrida u yerda zoopark qilishgan. Biz yoshligimizda borib turardik-da, haqiqatda joy qilimi ham zo'r, pastlu tepaliklar bor, yonida anhor yo salar oqardi. Joy odamga mos joy edi. Mana shuna qilib mana ekoparkni ko'rdinglarmi? Oddiy mana shunday joy tanlangandekan, asta sekin hozirgi kunda bir ekopark paydo bo'ldi. Yana bitta park hozirgi nima Bobur park. Oldingi paytda sobiq sovet paytida Termin parki deyildi, biz katta yoshdagilar Termin park deb biladi. Aslida bu ham juda iqlim tarafdan juda qulay joy edi, uni bir katta haligi chetelik bir savdogar shu yerda bir o'ziga sotib olib, bu yerda bir bog' qilgan edi. Keyinchalik 20-30-32-yilda mana shu hududda asosida davlat qarori bilan 32-yilda nima istirohat bog'i tashkil bo'lgandi. Uyunda umuman hamma xalq uchun faqat haligi ko'klamzor joylar emas,
gulli ekilgan chiroyli joylar emas, odamlar piyoda yurib dam oladigan emas, faqat haligi nima dedim, yozgi estrada bir haligi sahnalari, lekin har xil oziq-ovqat uchun, dam olish uchun juda qulay joy nima qilib tanlashgan. Ik ketida uni chetidan salar oqardi. Salar oqardi, shuni ham salqini nima deydi, odamga juda yaxshi taassurot qoldirardi, dam olishga ham nima deydi, nafas olishga ham juda mos edi. Mana shu bog' hozirgi kunda mana shu yer. Asta sekin-sekin mana shu hozir ta'mirlanib, hozirgi kunda Bobur parki bo'lgan. Albatta, bugungi kunga qadar qanchadan-qancha dam olish maskanlari, bog' urug'lar qurilib, ayrimlari buzilib ham ketgan. Ularning ko'pchiligi o'z davrining vaziyati, shaharsozlik talab va takliflariga rioya etib qurilgan. Masalan, shahrimizning qoq markazida Zarqaynar ko'chasida joylashgan Abdulla Qodiriy nomidagi madaniyat va istirohat bog'i ham Toshkentdagi dam olish maskanlari ichida ahamiyatli joylardan biri hisoblanadi. Aylangan joylar birinchidan talabi shundan iborat bo'lganki, istirohat bog'i har birta masalan tumanda bo'lsin. Xalq bir shahar chekasidan bir markazga kelishga imkoniyati bo'lmaydi. Har birta joylarda o'ziga yarasha har xil istirohat bog'i Toshkentda ko'p bo'lgan. Lekin ular ham har doim mana shu iqlim jihatdan ko'pgina suv bor, pastepa Soyro bir daraxtli ko'p joylarda mana shu yerda mo'ljallab shunaqangi istirohat bog'larini nima deydi barpo etishardi. Masalan, 1932-yilda Toshkent eski shahrida istirohat bog'i paydo bo'lgan. Hozirgi kunda uni bir qismi nima deydi Abdulla Qodiriy istirohat bog'i-yu, lekin o'z paytida 32-yilda uni nomi Akmali Kiromov nomi qo'yilgan. Keyin 37-yildan keyin 39-yilda Pushkin nomi qo'yilgan. Shu Pushkin nomi bilan qaysidir davrgacha shu borib-borib shu istirohat bog'i Toshkent nimada eski shaharda faoliyatini o'tkazgan. Endi shu istirohat bog'i to'g'risida gapiradigan bo'lsak, haqiqatda mana shu Jangob degan bir joyda bo'shliq. Jangob degan suv oqadigan past tepa daraxtlar bor joyi tanlab mana shu yerda bog' qilingan edi. Eski shahardagi butun nima deydi xalq har doim shu yerga 30-chi, 40-chi, 50-chi, 60-chi, 70-chi yillari har shanbada xalq mana shu yerda dam olardi. O'zim ham ko'p borardim. Haqiqatda bog' bir tarafdan hali chiroyli chiroyli yo'llar, daraxtlar, gulzorlar. Lekin nima deydi u yoq bu yoqda favaralar qurishardi. Endi unda oddiy bo'lardi favaralar. Oddiy-oddiy, kichkinagina hovuzchalar qilishardi. Mana shu hovuzchalar hamda u yoqda nima deydi, bolalar uchun o'ynaydigan kichkinagina oddiy attraksionlar bo'lardi. Kenchalar murakkablashib ketgan, chollar, keksalar o'tiradigan choyxonalar bo'lgan. Mana shunaqa qilib istirohat bog'larini o'zini vazifasi bo'lardi. Haqiqatan xalq kelib mana shu yerda dam olish uchun, muloqotda bo'lish uchun, bir-bir bilan aloqada bo'lish uchun, bola chaqasi bilan aylanish uchun mana shunaqa istirohat bog'lari bo'lgan. Ushbu bog'ning umumiy maydoni 19.8 gektar. 1932-34 yillarda o'z davrining faol yoshlari tashabbusi bilan bunyod etilgan. Avvaliga joyining tarixiy nomidan kelib chiqib, xalq orasida Jangob deb atalgan. 1932-36 yillarda Akmal Ikromov, 1936-38 yillarda esa Mirmuhsin Shermuhammedov nomlarida bo'lgan. 1939 yilda rus yozuvchisi Pushkin nomi berilgan. 1992 yilga kelib ushbu bog' Abdulla Qodiriy nomi bilan atala boshlandi. Bog'da chinor, qarag'ay, archa, tol, akatsiya kabi daraxtlar o'sadi. Har yili bu yerda 10 ming tubdan ziyod gul ko'chatlari ekiladi.
38 yıllarım Beşoğaç Maydanı'da, şu hudutta, Anhor otup duradigan joyda, bir carli bugan, kota joy. Carli, asasen, şu 300 yıl içinde, şu turpağı yakışı bugan, şu turpağı avurup, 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 şu carli bir kana kadar paslu payda bugan. 38 yılda, bana şöyde, bir Toshkentte bir haşar usulü bilen halka müracaat kıyandı hakimiyet. Mana şöyde ki bağ halislama, haşar bilen halk çıkıyla dip. Halk çıkıp hakikaten mana şu paslu joylarını hamasını tekislab, ubu kılıp katta yine bir kol payda bugan. Katta yine 9 hektar kol bugan. Toshkent üçün juda katta kol bugan ki, nekin çetlerinde daraklı ekilgen, nekin undan taşkarı mana şu kol bugan üçün ikide su, ikide yine bir nima deydi, kompleksleri bugan. Aylama kılıp kuraş maydan çeşiyem kıyam, ziyoda kuraşlayam çıkayamızda. Yozgi ineki kinoteatr bo'lgan, inekin shundan keyin Beshovash ko'chasida Muqimiy nomli drama teatr bo'lgani uchun shu yerda yozgi chiroyli qilib drama teatri yozgisini ham qurishgan. Mana shu teatrlar esimda-da yoz paytida borsangiz go'jim edi, to'laydi teatrlar. Xalq hech qachon mana shu teatrlarda hech borganimda ham xovos qilardim-da, sekin mana 12 yashar men kiromayman, chetidan mazdan qarab turardim. Hamma artistlar shu yerda chiqardi. Shunchalik mashhur bo'lardi, mana shunaqangi haligi mana shu teatrmi yo bitta konsert bo'ladigan bo'lsa, go'jim bo'lib ketardi. Chunki xalqda televizor nimasi imkoniyati uncha emas edi. Televizor kam ko'rsatardi. Butun xalq mana shu yerga shanba oddiqmi qattadir bir yozuv bo'lsa, mana shu ko'rsatuv bo'ladi, shu istirohat bog'ida desa, odamlar g'ujum kelib kelardi. Bolachaqalar bilan yosh katta ayollar ham kelardi esimda-da. Katta-katta bujonlar kelardi hammasi o'tib olib birinchi qatorda o'tirib, hammasi dam olib, keyin aylanib, yaqin bo'lsa piyoda borib, shunaqangi tarqashardi. Sharq bog' istirohatchiligi bu shunday ko'hna va jozibador san'atki, u o'zining nafaqat go'zal me'moriy rejavi landshaft yechimlari, balki hali ko'pchilik eshitmagan g'aroyib manzarasi va uning mo'jizalari bilan ham kishi diqqatini o'ziga tortadi. Shuning uchun ham Sharq bog'lari o'tmishda ne shoirlar, sayyohlar, ulamolar va dunyo elchilari og'zida doston bo'lgan. Bugungi kunda istirohat bog'larining me'morlari o'z mahorati bilan tabiat va odamlarni bir-biriga yaqinlashtirish uchun harakat qilmoqda deyishimizga asosimiz bor. Hozirgi kunda istirohatlar bog'lari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ikki tarafiga tushuncha bo'lyapti. Birinchidan xalq oldiga o'xshab haligi nima deydi, mamlakat tomoshalarga, u bulaga uncha nima deydi, muhtoj bo'lmadi. Televideniye rivojlanib, hamma narsa nimadan ekrandan ko'rsa bo'ladi. Agar bir joyda artist chiqadigan yozgi teatrda desa, xalq kamdan-kam keladi. Bu keladi-yu, lekin asosan televizorni ko'rgani uchun haligi boradi. Lekin borib turadi, lekin oldingi 60-70 yillarga o'xshab emas. Endi ikkinchidan xalqi hozirgi nimada talabi, hozirgi zamonaviy talabda oddiy oldingi 23 yildagi atrofiga uni qoniqtirmaydi. Unga boshqa narsalar kerak, boshqa qanqa tushunchalar kerak. Hali dunyo darajasiga chiqqan bir haligi nimalar bo'lmasa, sirohat bo'ladi. Xalq uncha u yoqqa bormaydi. Shuning uchun nima paydo bo'lyapti? Masalan, hozir Toshkent City'de paydo bo'lgan oldidi hali dam olish maskani ko'rdinglarmi qanaqa favara. Ajoyib favara. Rangli, musiqali. Xalq keladi unga. Chunki yangilik, atroflari zamonaviy yangilik. To'g'ri, oldingi 60-70 yildagi talablar ularni qoniqtirmaydi. Oddiy mana shunaqa dam olish ko'klamzor maskalari paydo bo'ldi. Xolo O'zbekiston haligi Alisher Navoiy davlat kutubxonasini oldin qaranglar, favaralar bordi, musiqali. Hamma keladi oldiga. Mustaqillik maydonida ham ko'rdingizmi, favaralar bor, odamlar sayl qiladi, mamlaqa talablari ham juda haligi nima bo'lib ketgan, oshib ketgan. Bu yoqda deydi odamlar nima qilib kevuradi. Endi oldingi paytda uzoqda masalan kela olmasa, hozirgi imkoniyati shundayki, har bitta oilada, umuman ko'p oilada mashina bor, shunda g'iziq ketib keladi.
uzoqdan chekadanim keladi mana shu qizil joy bo'lsa mana shu yerda gavjum bo'ladi chamoqduqlari bola chaqasi bilan kechqurlari hammasi dam oladi endi hozirgi kunda mana shunaqa gapiradigan bo'lsak qanaqadir boshqa yo'lanish paydo bo'ldi haqiqatan bu yo'lanish masalan mana aytdim ekopark ekopark paydo bo'ldi ko'rdingizmi top-toza ekologiya bilan bog'liq bo'lgan nafas oladigan joy mana lekin mana bu attraksion parklari mana bu Ahshobod parki ko'rdingizmi bolalar hammasi shu yoqqa keladi boshqa zamonaviy narsalar paydo bo'lyapti oilasi bilan kelib o'ta dam olishadi yoki mana bu etnografik nima deydi park Navruz parkimiz bor lokomotiv o'ta ko'rdinglarmi xalq uchun etnografik jihatdan eski turar joy uylarni namunalarini butun hududdagi hamma namunalarini olib kelib mana shu yerga nima qurilib mana shu yerda xolismi oshxona paydo bo'ldimi xolismi uyi xolismi choyxonami xolismi taom ilasmi qanaqadir yengi shakllar paydo bo'ldi shu yengi shaklda ham mana shu istirohat bog'larni haligi nima deydi rivojlanish tendensiyasini bir namunasidir mana shundan haligi nima deydi bilsa bo'ladiki qanchalik vaqt o'tib mana oddiy mana sayl qilib yuradigan bitta oddiy shaxmat-shash klublaridan boshlab hozirgi kunda qanchalik mana shu istirohat bog'larga talab hamda ularni rivojlanishi bir qanaqadir yuqori cho'qqisiga chiqqan desa bo'ladi. Bog'lar ichida ikki xil manzarali muhit, ya'ni sersoya yopiq va soyasiz ochiq yashil muhitni kuzatish mumkin. Yopiq yashil muhitga odatda sersoya xiyobonlar, yo'laklar, hovuz va spa atroflari kirsa, ochiq muhitga gulzorlar, maysazor va bedazorlar kirgan. Har ikkala muhitning maydoni nisbat jihatidan bir-biriga taxminan teng bo'lgan. Yopiq va ochiq muhitda yashil maydonlar bir-biridan landshaft, havosining musaffoligi, namligi va issiqligiga qarab farq qilgan. Yopiq muhitda havo issiqligi sezilarli ravishda past, nisbatan nam, ochiq muhitda esa aksincha bo'lgan. Har ikkala muhit mikroiqlim orasidagi ushbu farq tufayli bog'da yozning jazirama issiq kunlari ham yengil shabada to'lqini sezilib turgan. Toshkent hududida mana shu istirohat bog'larini qaradiku, lekin mana 1966-yildan keyin zilzila degan Toshkent hududida haqiqatda oldingiga nisbatan ko'klamzor joylar kam bo'lgan. Hamma joy uylar bo'lgan, ubu bo'lganda zilziladagi masalan ko'pgina joylar buzilgan joylar, binolar qurilmagan. Ko'klamzor xalq uchun dam olishi, aylanishi uchun ko'klamzor joylar bo'lgan. Hozir ham mana telestudiyasini oldingi paytidan qaraydigan bo'lsa, masalan, zilziladan oldim, yurganman. 59-60-yil telestudiyada bo'lganman, bilaman atrofini. Hozirgi kunga qarasangiz, mana shuni oldingi bir qavatli uylar edi, eski, hozirgi hamma yo'q ko'klamzor sayl qiladigan joylarga aylangan. Hamma yo'q daraxtzorlar, gulzorlar bo'lib qolgan. Oldin bunaqa yo'q edi. Lekin mana masalan bunda istirohat bog'i bilan bog'liq bo'lmasa ko'klamzorlarni masalan mustaqillik maydonini qarang atroflar qanchalik ko'klamzor bo'lib nima bo'lib qolgan. Lekin bir qismi ham masalan xotira maydoni degan joyda odamlar ham haqiqatda aylanib xotirasidan tashqari dam olib sayr qiladigan mana joylar ko'p bo'lgan. Lekin bunda qaraydigan bo'lsak mana masalan 90-yillarda xalq shunchalik nimaga muhtoj bo'lganki aylanib dam olish uchun xalqi shu masalan mustaqillik maydoni bilan Amir Temur xiyoboni oldida o'tadigan saylgoh paydo bo'lgan eski savdo ko'cha mana shu yerda odamlar kelib sayl qilib yurardi odamlar sayl qilgani sababi ham muloqotda bo'lardi bir-birini ko'rardi bir-birini o'ziga ko'rsatardi chiroyli kiyinib yurardi xalq o'zi shunga muhtoj Yengi kiyim olsangiz albatta uyda o'tirmaysiz, qayerdir chiqasiz, qayerdan to'y bo'lmaydi. Ko'chada sayr qilasiz. Sayilgohga chiqasizmi, nimaga chiqasizmi, istirohat bog'igami, lekin mana shu odamni bu ichki talabi. Talabi bor mana shu istirohat bog'lada, mana shu talab o'zini bir amaliyotini amaliyotda ko'riladi.
Bugungi kunda qurilayotgan zamonaviy va dunyo talablariga mos ko'ngilochar maskanlar, bog'roqlar o'z milliy va zamonaviy uslubining uyg'unlashib ketgani bilan ham ahamiyatlidir.